Rasul Kusherbayev bilan bevosita suhbatlashganimda aynan bu jarayon unga nisbatan siyosiy bosim bo'layotganligini ta'kidlab o'tdi. Bundan avval prokuratura xodimlari tadbirkorlarga bosim o'tkazib, ulardan soxta ko'rsatmalar olish yo'li orqali mamlakatda anchayin tanilgan deputat Rasul Kusherbayevga qarshi jinoiy ish ochishga uringani to'g'risidagi xabarlar shov-shuvga aylangan edi. Xususan may oyida Yangiyo'llik tadbirkor Bekzod Qo'ziyevning video murojaati tarqalgan va unda tadbirkor tuman prokuraturasi xodimlari o'ziga tegishli bizneslarni Rasul Kusherbayevniki deya ko'rsatma berishni talab qilgani hamda ukasi Javohir Zokirjonov tuhmatlar asosida hibsga olinganini iddao qilgan edi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, Yangiyo'l tumanidagi Qo'shyog'och Oltin Fayz baliqlari mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbari Javohir Zokirjonov ayni vaqtda qidiruvda bo'lgan akasi Bekzod Qo'ziyev bilan jinoiy til biriktirgan holda baliqchilik bilan shug'ullanish uchun ajratilgan 11 gektardan ziyod yer maydonidan 600 million so'mdan ko'proq miqdordagi qumshag'al aralashmasini qazib olib, tegishli litsenziyaga ega bo'lmasa-da qonunga zid ravishda sotib yuborib talon-taroj qilganligi bu orqali davlatga juda ko'p miqdorda zarar yetkazganligi aniqlangan. 7-sentyabr kuni jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyati Oqqo'rg'on tumani sudida Javohir Zokirjonov ishi bo'yicha mahkama bo'lib o'tdi. Mahkama davomida sudlanuvchi Zokirjonov joriy yil boshida prokuratura xodimlari tomonidan rasman o'ziga tegishli baliqchilik xo'jaligiga qarashli maydondan shag'al qazib olib, uni noqonuniy tarzda sotib yuborishda ayblangan bo'lsa-da, tergov davomida organ xodimlari undan baliqchilik biznesi aslida Rasul Kusherbayevga tegishli ekani, deputat tadbirkorlik bilan shug'ullanuvchi bu oilaning qo'shtirnoq ichidagi tankasi ekani borasida ko'rsatma berishni talab qilgani haqida so'zladi. Sudda Javohir Zokirjonov Rasul Kusherbayev o'zining deputatlik vakolati doirasida tadbirkorlik uchun yer olishda huquqiy ko'mak bergani, ammo Yangiyo'llik bu oila boshqarayotgan bizneslarga uning hech qanday aloqasi yo'qligini ham qo'shimcha qildi. Sizga dastlabki tergov davrida Rasul Kusherbayevning norasmiy rahbar sifatida ko'rsatma berish Mahkamaga guvoh sifatida tashrif buyurgan Kusherbayevning o'zi ham oilaga qonun doirasi yordam berganini ma'lum qildi. Shu baliqchilik xo'jaligini olish vaqtida akalari tomonidan murojaat bo'lgan, qaysi ma'lumotlarga shu hujjatlarni bitayotganligi haqida. Mana murojaat juda ko'p bo'ladi mana. Mana shunday hujjatlar chiqib, hujjatlar hammasi joyida bo'lsa, nega qo'l qo'ymaysizlar? Qilib berish kerak bo'ladi-da, masala bo'lganmi? Davlat rahbarini siyosatidan yurib, tadbirkorga yordam berib yurib, ularni qonuniy qo'llab-quvvatlashni oqibatida bunaqa gaplar chiqadigan bo'lsa, kimlargadir zarar yetkazadigan bo'lsa, nima qilaman? Deputat nima ish qilish kerak? Nima deputatni vakolatida kelib chiqib yordam qilgan? Endi agar bular nimadir noqonuniy ish qilgan bo'lsa, protsess davomida to'liq qonuniy ko'rilishi kerak, qonunlar ishlasin. Ayb bo'lsa ayb bo'lishi kerak. Ayb bo'lmasa, u kerak emas unaqa narsalar qabul qilinmaydi. Mana Palatxon ular saylov okrugidagi saylovchilarmi? Man har bir saylovchi uchun bunaqa turib berishim mumkin. Agar har bittasi uchun kelib sudda javob berish kerak bo'lsa, javob berishga tayyorman. Shuningdek, Kusherbayev o'zi yordam bergan boshqa qator tadbirkorlar ham o'ziga nisbatan ko'rsatma berishga majbur qilingani haqida gapirdi. Men bilganim shuki, bularni jinoyat ishini ochilishi bilan bog'liq xarajat borishda menga boshqa tadbirkorlar bilan murojaat bo'lgan. Ular yangi yo'ldan boshqa maydondan degan boshqa tadbirkorlar. Ularga ham shunaqa holatda bo'lgan ekan. Xalq yo'llari bilan va afsuski ular ham shu mening faoliyatim bilan bog'liq chiqqan.
Sudlanuvchi Javohir Zokirjonovning onasi Nodira Qo'ziyeva tergov davomida farzandiga nisbatan prokuratura xodimlari tomonidan o'tkazilgan bosimlar haqida shunday deydi. Men o'g'limni 15 kundan keyin, 20 kundan keyin borib ko'rganimda o'g'limdan eshitganman. Aya, betta bo'ladigan ishlar bu tosh ustida emas, o'sha ustida emas. Akamni ham o'zingizni ham ehtiyot qiling. Ular o'sha kuni menga sizni ham 15 sutkaga qamab qo'yishlarini aytdi. O'shanday qilib advokatdan voz kechtirdi meni. Juda ham ehtiyot bo'ling bulardan. Yangiyo'l prokuraturasidan qo'rqing. Ular qo'lidan hamma narsa keladi. Akamni ehtiyot qiling. Ular bu yerda hozir u imlab menga ko'rsatib, tilida ayta olmadi. Galstukni ko'rsatdi. Rasul Ko'chirbayevni deputat yozib berishimni so'rayapti dedi. Yerlar uniki, bu ishlarni o'zlaring qila olmagansizlar. Tepadan kim yordam bergan? O'shani Rasul deb yozib berasan dedi. Aya shuni biling, men qamalaman baribir dedi. Hokimlik, ekologiya, bolalar ustidan qog'oz to'g'irlab toshni olib chiqqancha olib chiqqan ular. Ana keyin bolalarni aybdor qilib bilmayman, bu yerda Rasul Ko'chirbayevni ustidan ish qilganmi bular, men tushunmaganman. Rasul Ko'chirbayevning advokati Amrulla Ahmedov sud davomida tinglangan ko'rsatmalar bu aynan deputatga siyosiy bosim o'tkazish maqsadida ochilgan jinoyat ishi ekaniga ishora qilishini bildirdi. Rasul Ko'chirbayev bilan bevosita suhbatlashganimda aynan bu jarayon unga nisbatan siyosiy bosim bo'layotganligini ta'kidlab o'tdi. Chunki bu nafaqat uni ko'rsatmasda, balki Rasul Kushurbayevni oldingi o'zini Telegramdagi yoki ommaviy axborot vositasiga chiqqan chiqishlarida ham o'zini aksini topgan. Qolaversa, buni hozir biz mana sudlanayotgan tadbirkorni mulkiga nisbatan tajovuz yoki uni mulkini olib qo'yish maqsadidan yoki aynan bu deputatimizga qaratilgan degan fikrni menga agar o'sha savol beradigan bo'lsangiz, bu yerda men tadbirkorga nisbatan bir hech qanaqa bir mulkiy tajovuzni qo'shtiron ichida mulkiy tajovuzni uni olib qo'yish masalasini yoki shunaqa bir holatni ko'rmayapman. Bu yerda asosiy urg'u e'tibor Rasul Kushirbayevga qaratilgan. Biroq Javohir Zokirjonovning tergoviga mas'ul bo'lgan Yangiyo'l tuman prokuraturasi xodimi tergov jarayoni davomida Rasul Kushirbayevning nomi umuman tilga olinmaganini ta'kidlab, mazkur jinoyat ishidan deputatga nisbatan siyosiy bosim o'laroq foydalanilgani borasidagi iddaolarni qat'iyan rad etdi. 8-sentyabr kuni e'lon qilingan Bosh prokuratura bayonotida ham ayni mazmundagi so'zlarni o'qish mumkin. Eslatib o'tamiz, jinoyat ishi Bosh prokuraturada o'rganilganda ish bo'yicha deputat Kushirbayevga oid biron bir masala muhokama qilinmagani, unga aloqador ma'lumot to'planilmagani yoki u bilan bog'liq tergov harakatlari o'tkazilmagani bayon qilingan. BBC esa voqealar rivojini kuzatishda davom etadi.